Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun 2023 yilning 14-chi oktyabr sanasi shanba kunida Navoiy viloyat Karmana mol bozorida. Demak, shu ikkita g'unojinchamizni olib chiqib sotdik. Buni ko'rib turganingizdek, bo'ylarida 10-15 sm разница bor. Aytaylik, kichkinasi 1 metr bo'ladigan bo'lsa, bunisi 1-11-15 atrofida. Qo'nozinchalarimizni to'roy oldin olgandik 2,5 milliondan bir joyga. To'roy mobanida ish qilib yedi. Yaxshigina xarajatini qilib, mehnatini qildik. Shu holatga keldi. Kichkinasini 4 million 200 ming so'm. Kattasini 5 million 300 ming so'm. Ikkalasini bir joyga 9,5 million so'mga sotdim. Alloh taolo kasbikorimizga barokat nasib etsin. Hammaga rahmat. Mana bu buqachani bo'ylari aytaylik 1 metr bo'ladigan bo'lsa 5 million 800 ming so'm bo'lsa beraman deyapti. Buqacha 6 million so'm dedi. 5 million 800 bo'lsa beraman deyapti. Akasi nech pul so'radingiz? Buni nech pul so'radingiz? Beş yarım soru yaptı. Top. Bugün ozunçamız birinci bolası ge. Bu oz iken 7,5 oylık buldu. İçindeki bolası da yaptı. Narkın yem 7,5 milyon sun koyuptu. Top. Bunu mesela. Bu ikinci bolası ge boğaz iken bu. Bolaçası olsa oturuptu. Top. 7,5 milyon so'm deyapti. 65,5 savdo bo'libdi. Mana bu g'unojinchamizni bo'ylari 1,20 atrofida 6,5 milyon so'm savdo bo'libdi. Lekin hali berilgani yo'q. Orqa tarafdan ko'rinishi. Haqiqatda kengish zo'r ekan-da, boqish kerak. Yoksa yaxshi ish qiladi. Xo'p. Mana bu qizil g'unojinchaning savdosi ustidan chiqdi. Bo'ylari 1-11-20 atrofida 8 million so'mga olinibdi. Kichigina semirgan ekanlik. Sur. Mana shu ona bola sigirdi. Narxini savdosini ustidan chiqib qoldim. 8,5 milyon so'mga tog'a so'rayaptilar. Egasi 9,5 millionga bermadim deydi. Bolachasi o'kizcha. Sigirni lekin 5-6 ta tug'gan. Yaxshi. Sigirni oldidan ko'rinishini qarang. Vahimali ko'rinadi. Turishi boshqacha. 8,5-9 milyon shu atrofda ekan da, demak narxi. Mana bu sigirchani narxi 8,5 million baho qo'yilyapti, 7,5 million so'm so'ralyapti ekan bozor. Bolachasi o'kizcha. Ko'rib turganingizdek, suti 4-ta 5-ta. Bitta kichkinagina ro'zg'orni obod qiladi. Yem bersa yana ko'payadi. Shundan kelib chiqib, demak, bu ona bola sigirni narxi menimcha 7-7,5 million so'mga to'xtasa kerak. Xo'p, mana bu ona bola sigirni narxi 12 million baho qo'yilyapti ekan. 10 million so'm nari berigacha boribdi savdosi. Bolachasi o'kizcha 6-7 ta suti bor deyapti. Lekin sigirni ham eti boshi juda yaxshi. Bolachasi ham ustlari tekisgina. Juda chiroyli. Sut kamligini inobatga olmasa bolachasi ham bo'ladigan mol, onasi ham juda eti bosh chiroyli ekan. Demak, narxi 10 million degan fikr kelyapti menga, yana bilmadim. Mana bu ona bola sigirni narxini 8,5 qo'yilyapti ekan. 7 million 300 ming so'm savdo bo'lyapti ekan. Bolachasi 16-chi. Sigirni aftangoridan 4-ta 5-ta tug'ganga o'xshayapti. Lekin eti boshi juda yaxshi, yemaganligi ko'rinib turibdi. Har holda
5-6 ta sütü var. 7 milyon 300 milyon. Demek narxi 7,5 milyon deb to'xtalamiz. Yomon emas. Zo'r narx. Ana bu ona bola sigirni savdosini ustidan chiqdik. Egasi 9 milyon so'msa beraman deyapti. Bu yerda so'rib o'tirgan ekanmiz. 8 milyon 800 milyon so'rayapti. 8 ta 10 ta sut bolachasi. Bu kicha. Shu savdosi pishib qopti. Uzur bolachasi 16-chi ekan, 4-chi bolasi deyapti. 4-chi bolasi. Jasadi juda baland sigir emas, lekin yaxshi, yomon emas narxi. Bo'ylari 1.20, 1.30 atrofida bu sigircha, suti 6 litrga garantiya deyapti, bolachasi o'kizcha. Xo'p. 11 deyapti egasi. 98 ga so'rayapti, 9800 ga. Oho, sutini oqishini qarang. Sütü okuyordu. Bolaçası okusca. 9 milyon 800 milyon sümge yok. Demek bunun narxı 10 milyon sümge toxtalsa gerek. Bozorni birsine hemen yaptı. Bana ona bola sigirlerini yapsızdan. 17 milyon sum soralı yaptı. 14,5 milyon sada bol yaptı iken bolaçası. Demek 6 aylık bu kaça. 6 aylık bu kaça. Onasını halim yemirken. Şu 4,5 milyon so'm. Sigirni har holda 4ta 5ta tug'ganligi aftidan ma'lum. Sutini yemiga qarab 8ta 10ta olsa bo'ladi. Yomon emas. Qarg'asini bersin. 14,5 milyon so'mga berilmayapti. Onasini ichin noma'lum. Aytaylik, bo'g'oz yoki qisirligini bilmayman deyapti. Ana bu qizil sigirimizga 16 milyon baha qo'yilyapti, 13,5 milyon so'm so'ralyapti dedi. Bolachasi o'kizcha, 10ta bor deyapti, 8tasiga garantiya. Xo'sh. Yana ichida ham bolasi bor deyapti. Uzi bolachasi o'kizcha kichkina bo'lishiga qaramasdan 40 ichida qochadi deyapti. Mana shundaqangi zo'r zotdor mollar bo'lsa, demak 16 milyon so'm egasi narx qo'yapti, 13,5 milyon so'm bozor narx qo'yapti. 10ta sut. 3-chi bolasi, 4-chisi qornida deyapti. Barakasini bersin. Navbatdagi sigirchani egasi 13 million so'm so'rayapti. Bozor 100 ga 11 so'rayapti ekan. Bolachasi o'kizcha 6ta sutga birinchi bolasi. Yomon emas. 1 million zo'rlar menimcha. Alemazlar bugun bizi bozorimiz nazarimda anchagina qimmatga o'xshadi. O'tgan 2 haftada ham chiqib, bunojilarimni salgina arzonroq sotganday xayol bo'lgandi, lekin bugun men o'ylagandanda Allohga behisob shukr yaxshi bo'ldi. O'shaning evaziga balkim ona bola sigirlar shunda ham narxi ancha ko'tarilganga o'xshayapti. Xullas 11 million so'm bozor so'ralyapti ekan. Xo'p, bolachasi bu kicha variantlardan yana 10,5 aka narx qo'yapti, bozor 9,5 so'rayapti ekan. Bolachasi tug'ilganiga 1 hafta 10 kun bo'lganligi ko'rinib turibdi. Bu kicha. Sutini nechtada dedingiz aka, sutini? 8ta sutga garantiya deyapti. Barakasini bersin. 4-chi bola, 3-chi bolasi ekan bu. Zo'r. Ana boqmo kichalarga 15 million egasi so'rayapti ekan, bozor 13 million 200 ming so'rayapti ekan. Zo'ra. Boqsa juda chiroyli bo'ladi-da bu boqsa. 13 million 200 ming so'm. Nari beri 200 kilo go'shtga so'raldi, xudo xolosi. Barakasini bersin. Mana shu qora buqachani egasi tomonidan 25 million baho qo'yilyapti. Bozor 20 dan hozir balandroq so'radi dedi. Ustilari anchagina tekis qolgan, qarang. Juda zo'ra. Demak 20 milliondan balaroq degani ham 300 kilo yukka pul so'raldi degani. Bo'ylari 1,5 kelib qolsa kerak. 1,5 kelmaydi. 1.30 bir qilgan. Zo'r boqilgan. Mana bu kishamizni, bu qachamizni 11 million 100 ming so'mga optilar mana. 11 million 100 ming so'm. 170, 180 kilo. Hisoblanibdi-da, bo'ylari 1,25-1,30 atrofida.
barakasını versin. Olayasın aka? Yok yok, bunu optular, bu kasob optu. 11 milyon 100 ming so'mga optu bunu. Shuni hozir YouTube kanalimga. Ravasim ketgan mollari, yo'l-yo'lakay to'g'ri kelgan mollari to'layman. Mana bu ikkita buqachaga. Pisan qishloqdan chiqqan ekan. 23 milyon so'm narx qo'yilyapti ekan. Kasob akalarimiz ikkalasiga 21 milyon so'm pul so'rashyapti. Hozir shu savdoni demak ustida turibmiz. Yomon emas. Zo'r barakasini bersin. Mana bu 3ta buqachamizni demak mana akalarimiz savdo qilishyapti. Bu 2ta kichkinasini 14 millionga so'rayapti. 7 milliondan. Bu kattani esa demak 7 million 800 ming so'mga so'rayapti. Umumiy bahosi 21 million. Demak 800 ming so'm bo'lyapti. Xo'p, egasi dehqon akamiz ekanlar. Dehqon aka aytayaptilarki, biror narsa qo'shing, beraman. Endi biror narsasi o'sha 200 ming so'm pul bo'lsa kerak-da orasida qolgan. 22, 21 million 800 ming. Buqachalar haqiqatda yem yegan. Buni qorni juda katta. Mana buni. Buni qornini tortaman degancha ancha vaqt bor. Lekin vaqt sar qoldi. O'sadi, katta ehtimol bilan o'sadi. Yoshi 1.5 yosh atrofida. Bu kattasini yoshi 2 yoshlar bo'lgan shohiga qarab. Allohu alam. Mana pishdi. 22 million so'mga baraka bo'ldi. Olganga ham sotganga ham barakasini berishdi. Mana ularni so'rayapti barakasini. Mana 22 million so'mga baraka bo'lgan buqachalarni ko'rsatib qo'y. Oltinni ko'rishing. 22 millionga uchalasi. Bu buqachani ularga qaraganda anchagina razinsasi bor, bo'ylarida farqi bor, badanida ham. Demak, buni 15 million so'm egasi baho qo'yapti, bozor esa 12.5 so'm so'rabdi. Zo'r narx, zo'r. Mana bu buqachamizga 8.5 million so'm narx qo'yilyapti. 7 million 700 ming-a? 7 million 700 ming so'm bozor so'rayapti. Haqiqatda o'sadigan zo'r molcha, keng ish mola. 7 million 700 ming so'm. Demak, narx 8 million ekan. Barakasini bersin zo'r. Mana o'ynab turgan buqachani narxi demak 78 baho qo'yilyapti ekan, 7.5 gacha boribdi. Buni ham savdosi pishib qo'yibdi. Mana shunda yonib tursa buqacha degan. Xo'p, videomiz cho'zilib ketdi shekilli. Meni nazdimda hammani kasbkoriga Alloh barakat nasib aylasin. Chorvamizga, dehqonchiligimizga qilayotgan har bir ishimizni Alloh taolo barakasi bilan bersin. Videolarimiz sizlarga ma'qul bo'lsa, bitta like bosib qo'yasizlar, obuna bo'lishingizdan chiqmasin. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.